Agala mana, o'sha aytilgan 4 ta agala. Qo'zilar qaranglar, nima deyapti agala qo'zilar? Ana qo'zilar. Bu solig'i ham bormi ichida? Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'zi ishqibozlariga hurmatli obunachilar, bugun hafta kuniga agala shanba 24-fevral 2024 yil biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtextilni oldidamiz agala. Bugungi video syomkamizda akalar sizlarga 2 sori qo'zilarimiz bor ekan. Agar 3.5 oylik atrofida ashlarni sizlarga chiroyli qilib syomka qilib, narxlarini, dastavkalarini yorib berishga harakat qilamiz. Kanalimizda mehmonlar bo'lsa, o'ng tarafda qizil pasport tugmasi bor. Ashni bir marta bosib kelsalar ham bizga obuna olasizlar. Shunda biz chiqarib boray ekan, akalar ko'ryapsizlar, qo'zilar noyoblarimiz. Birinchilardan bo'lib ko'rishingizni bo'lasizlar akalar. Kanalimizda mehmonlar albatta o'ng tarafda qizil pasport tugmasini albatta bosib qo'yishni unutmanglar akalar. Şimdi bir videolar gelir, birincilerden bunu görürsünler. Şimdi çok videolar, birinci bunu kemiyatlı gelir, gelir. Patrikten bası var gelir, kongurakçan bası pesilerin birincilerden bunu görürsünler gelir. Agalar, sizlerden soruyu dünya onlarsanız, like'ı bası, kulla kuvvetle turuyla 100 milyon oluşunuz yine bası kolu yapar gelir. Sonra ne işte birinci partiye geldi? 30 tane elbi. 30 tane. Başakalar yiyin, bile ha? Simcunlarda 10 turgaçısı var elbi. Başakalarda 10 da var ha? 10 ta urg'otchisi bor, 20 ta qo'chqor bor, ha? Mana qo'chqorlarni ham ko'rsataylik bo'lmi shu? 20 ta qo'chqoridan bor ekan, kerak. Qo'chqorlari ham bay bo'yashi, shuning uchun yerga yib. Hammasini qaranglar, o'zi eplab. O'zlar dirkillab turibdi. Qacha. Qo'chqorlar ham qulolari ham butun ayana qo'zilar, ha? Butun hammasini qulog'i. O'zlar qaranglar. Janovarlar. Qo'chqor bo'lgan yo'q qo'zilar. Bular o'rganganmi o'tga o'rgangan? O'tdi, yemdi, kepa elbi ozgina dravilka bo'lgan makkadan berib turibdi elbi. Yishi zo'r, hamma yo'q joyida. Dravilka bo'lgan makka bilan kepa elbi yeyapti. Ozgina ozgina berib turibdi. Ozgina berib turibdi. Yeyapti yangilan qo'zilar qaranglar, yangilan. Mana mo'lalar ham qo'chqor berib qarasizlar. Hozir narxini akalar so'rab hozir bilib beramiz. Akalar kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib bildirib turasizlar akalar. Narx qanday bo'lyapti akalar? Bir dona sarig'idan ham bor ekan. Hozir bulardan keyin yana bormi yo'qmi? 4 dona arashan qo'zi bor, albi. 4 dona. 4 ta xolos uni. Sarig'idan. Akalar, bulardan keyin videoni oxirigacha ko'rar ekansizlar, bulardan keyin akalar 4 ta zakasnoy kelgan ekan akalar, ishlari. Asallar bor. Ushbu ko'rsatib o'tib ketamiz. Xo'p, bular dastavkalar qatgacha qilib berilyapti endi. Hammasini olsa Samarqandgacha qilib beramiz. Hammasini 3 ta, 4 ta. Toshkentgacha qilib bera olamiz. Samarqand yuzda stavkalar bor, hammasini olgan. Optim olasiz. Dumbalar qaranglar mana. Bir killa dumbalar. 10 ta soliq, 20 ta qo'chqor ekan. Xo'p, buni narxini nima deymiz endi? Narx bular 3 oy, 3 yarim oy atrofidami? Ha, oldi 4 oyligacha keldi. 3 oylikdan o'tgan. Mashinalar 4 oylik bo'lib qolgan bo'lsa kerak mana. 4 ta qo'zi mana. Mashinalar 4 oylik. Yetti ham hammasini kissemiz. Bu qo'chqor ekan mana. Qo'chqor, qo'chqor. Qo'chqor ekan mana shunga. Qo'chqor mana shu yonida ham qo'chqor. Mana qo'chqor ekan mana. 10 ta urg'ochisi bor-da. Ular urg'ochi ekan mana. Sim jullari bor 10 ta. Urg'ochi ekan mana. O'tgan restda qo'zilarni bitta aka berdi-da urg'ochilarni. To'plab. O'tkazmanglar qatiga ketdi 135 tali. Uni Qo'qonga berdi elbi bir 45 tasini. Qo'qonga oldilar 45 tasini. 25 ta bir 20 ta bir qilib. Keyin qolgani shu 5 ta 10 ta bo'lib Toshkentgacha sotildi. Eng uzoq. Qolgani shu o'zimiz vodiy, Namangan, Andijon, Farg'onaga. Sariq qo'chqormi, salonmi? Urg'ochi u. Urg'ochi bu. Ha, sariq urg'ochi mana. Qulaq qaraymiz. Urg'ochi sariq. Urg'ochi ekan sariq ekan. Xo'p, narxini eshitdinglar endi masalan. Narxini hammasini olasiz 1 million 700 mingdan xayriga o'tib beraman. 1 million 700 dan kami bor. 1 million 700 mingdan xayriga o'tib beraman. 1 million dan kami bor ekan akalar. Xo'p, keyin o'zim kichkinasidan chiqarib beraman, 1.5 milliondan chiqarib beraman. Ha, 1.5 ligi ham bor, ha? 1.5 millionligi ham bor. Xo'p, tanlab olishadi, 17 ga qo'shiladi, beramiz endi. Tanlab olinsa, 17 ga qo'shiladi. O'zimiz kichkinasini chiqarib beramiz, 1.5 milliondan chiqarib beramiz endi. 1.5 milliondan eng kichkinasidan chiqarib beriladi. Endi shu shunda bir 2.5 oylik, 3 oylik shunaqalar chiqib beradi, to'g'rimi? Ha, nechta chiqarib berasiz 1.5 milliondan? 5 ta chiqarib beraman. Qo'chqor bo'ladimi o'sha 5 ta? Endi qo'chqor urg'ochi unisini ko'ramiz endi. 5 ta chiqarib berilgan ekan, mana shu ichidan 1.5 dan telefon qilsalar ham kelishadigan joyi bor. 1 million 700 dan optimozalar ham o'tib berishar ekan. Shu beramiz.
telefon qilib, solig'idan 5 ta olasizlar, bitta qo'shqorali Telegramdan so'rasalar, lakassalar tasha berishadi. Videolarni ham ajratib, masalan, 5 ta men kattasidan, 5 ta men kichkinasidan salan, akalar videolarni tashab, sizlarga ko'rsatib, tushuntirib, akalar dastavkasini qilib berishar ekan, kelishilgan holatda qilib berilar ekan. Bularni ham butun hammasi. 1700 dan endi so'ramay qo'yaverdi, kami bor ekan, 1700. Ha, endi bu LB o'zi narxi yengil narsa. Buni men 500 ming, 400 ming baland aytganimni o'tib beraman, ozgina o'tib beraman, hammasini olishsa. Lekin u o'ylashmasin, optimga 1.5 dan berishsa kerak, 200 mingdan o'tib oladi. Unaqa emas, bu o'zi 20 ming, 30 ming foyda qiladi. Bu o'zi narxi yengil narsa. Bu hali katta qo'ybasda bu 4 million, 5 million deydi. Masalan, akalarmi? O'zlarining narxi ham ancha yengillab qoldi, lekin mana shunaqalar. Lekin boshida chiqayotganda kelma 19 2 chiqarishdi bunaqalarda kelar. Narxi kelgan narxiga qarab turib chiqaraveramiz deb-ku. Ko'p tushli hali ahli etmagan boshqalar yozib yotdilar, lekin qimmat 1000chaga 1200 oylik o'zi 1000cha bo'lyaptimi? U bu mana shular solig'i yana mana shular? Ha, shular solig'lari o'ta go'zal edi. Lekin qo'yga ahli etgan odam elbi o'zi olaveradi. Agar bo'lsa, keyingi tarafdan ko'ramiz, 4 dona zakasi kiyani bor ekan, ular ko'ramiz bo'lsa kerak. Mana klos turilar. Agar mana o'sha aytilgan 4 ta zakalar. Qo'zilar qaranglar, nima deyapti agar qo'zilar. Ana qo'zilar. Bu sog'lig'i ham bormi ichida? Ikkita sog'liq, ikkita qo'chqoradan. İkkita sog'lig'idan bor ekan akalar, ikkita qo'chqoradan bor ekan. Qaysi sog'liq bitta? Nima ishki, urg'oq. Mencho urg'och ekan. Mencho keldi, o'ng qo'lda urg'och, mencho chap qo'lda elak. Qo'chqor. Solim bilan. Yo'q, yozadasan qamarali bir, ha? Shu. Bu qo'chqormi, mana quloqi uzun. Ha, o'rtada qo'chqor. Qo'chqor ekan, keyin orqada qo'chqor ekan, qashib ekan. Qo'chqor yo'ringda. Qo'chqor ham qo'chqor o'p ketibdi, bu. Bu necha oylik bo'ldi endi bu to'roq? 4 oylikdan, elbey bilan. 4 oylik. Ha. Qani gallalar? Kallalarni gapirmasdan ko'rsatib qo'ying, quloqlari butun. To'g'ri, quloqlari bo'lmasa. Kallalari ham katta qo'ydi, kallalari. Qo'zilar qaranglar, terib kelinibdi. O'ta go'zal. A, to'rovni olsa qayerdasiz, aka qilib berasiz? To'rovni Toshkentgacha qilib beraman. Samarqand taraflargacha. Samarqand taraflarga kelishamiz, endi. Kelishamiz-da. Hozir gaz yo'q. Endi hamma o'zi biladi endi. Nes bildiğimiz durumunu bitti çoğu yalışsa yani. Aytinci bitti, geliştir ve aytinci. Durumun bitti çoğu yalışsa mı? Ha, durumun bitti çoğu. Hop. 10 milyon gibi veremem yani. Durumun bitti çoğu yalışsa 10 milyon ha? 10 milyon bize veremem yani. 10 milyon sınıf ya kere Toşkin geçe destekçası bora gelir. 10 milyon bitti çoğu yalışsa da. Çekremizden 10 milyon telefon kura. Toşkin geçe destekçası ha kaldırıp veremem. Alaka geç kurası da kere. Yürüyüsü destekçası da bor. Yo'q, biz mana 4 dona ekan. 2 ta sog'lig'ini haddini yozlayin ham. O'sha narxdan ketaveradimi hozir 2 ta sog'liq? Qan 5 ga, 2 ta qo'chqor ham 5 ga ketaveradimi? Ha, misol bunaqa. Mana misol 2 ta sog'liq olganga ham 5 ga beraveraman, 1 ta sog'liq, 1 ta qo'chqor qilib olsa ham 5 ga beraveraman. 5 ga beraveraman, ha? Agar o'zi bir xil, nima desa bo'ladi, bu ikkitasini olsa, narigi ikkitasi ham sizga ham yoqaveradi, bunga ham menga ham yoqaveradi. To'g'ri. Hali buning ichida misol monus eng zo'ri, monus pasi deydigan qo'yibas. To'rov ham bir xil bo'ladi. İki tane alıyorlar, sonra telefon kılıyorsun, bir tane sağlık, bir tane kuş parası, beş ke, veririz. Vadi böyle, bir tane piyasını kıp veririz. Vadi böyle. İki tane alıyorlar. Törüğünü alıyorlar, taşken geçe, varı veririz. Salak yine, hoşum tüleyelim. Ben şu salak yine. Hadi, hadi. Agar sog' bo'lsa, salomat bo'lsa, qo'chqorlar ham bor, katta qo'chqorlar ham bor, ertaga chiqaramiz, katta qo'chqorlar. Katta qo'chqorlar ham bor, ha? Ha, mashinalar bilan birga katta qo'chqorlar yeganda elbi. Yangi partiyalar ketdi akalar, ertaga bog'lasa, ularni ham ko'rsatamiz akalar. Sog' bo'lsa, salomat bo'lsa akalar. Hamdan chorvasi yo'q bo'lar.